Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilari, ko'rayotgan Istexnovus kanali. Bugungi videoda sizlarga Redmi smartfonlarining yangi narxlarini aytib o'tamiz. Yangi narxlari aynan shu 2020-yilning aynan sentyabr oyidan desek noto'g'ri bo'lmaydi. Sentyabr oyining boshidan yangi narxlar bilan sotilyapti. Deyarli 150 000-200 000-ga telefonlar narxi ko'tarildi. Va qiziqqanlar bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rsangiz barcha ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Unda boshladik. Redmi smartfonlarining ichida birinchi sizlarga ma'lumot beradiganimiz yangi smartfonlardan ma'lumot beramiz. Redmi 9A. Redmi 9A yaqindagina chiqdi va buning narxi 1 million 400 000 atrofida sotilyapti. 32 GB'lik. 400 000 va 450 000 desek to'g'ri bo'ladi. Redmi 9C bor. Redmi 9C 1 million 900 000 olsangiz bo'ladi, 64 GB'ligini. Redmi 9 ning o'zi bor, Redmi 9 1 million 700 000 topsangiz bo'ladi. Har xil do'konlarda, har xil narxlarda sotiladi bu telefonlar. Aynan biz aytayotgan narxlar aynan shu telefonlarning deyarli narxi, shu bozordagi narxiga to'g'ri keladi. 10 000 20 000 farq qilishi mumkin. Redmi Note 9 haqida gapiradigan bo'lsak, Redmi Note 9 1 million 900 000 sotilayotgan edi. Aynan qimmat bo'lishidan oldin, hozirda esa 2 million 100 000ga ko'tarildi. Bu 64 GB'ligi. Redmi Note 9 64 GB'ligi tezkor xotirasi 3 GB tezkor va 64 GB ichki xotirasi bor. 128 GB'ligi bor. Uning 128 GB'ligi 4 GB tezkor xotirasi bor. Uning narxi 100 000 so'm farq qiladi. Ya'ni 2 million 100 000 so'm bo'lsa, 2 million 200 000ga olsangiz bo'ladi u telefonni. Redmi Note 9 Prosi bor. Redmi Note 9 Prosi 2 million 800 000ga olsangiz bo'ladi. Aynan 2 million 800 000 atrofida desak to'g'ri bo'ladi. 64 GB'ligini. Redmi Note 9S qanchaligi haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, Redmi Note 9S 2 million 600 000ga topsangiz bo'ladi 64 GB'ligini. Va oldinroq chiqqan modellari haqida ma'lumot beramiz. Narxlari haqida to'g'riroq aytadigan bo'lsak, Redmi 8A hozirda 1.5 million so'm sotilyapti, so'mda sotilyapti. 32 GB'ligi. Redmi 8 ning o'zi bor, 8 ning o'zi 1 million 650 000 so'm atrofida sotilyapti. Buning xotirasi esa 64 GB'ligi. Va Redmi Note 8 bor, uning narxi 2 million so'mdan boshlanadi. Buni ham xotirasi 64 GB'ligi. Va Redmi Note 9 Prosi ham bor, uning narxi 2 million 300 000 atrofida topsangiz bo'ladi. Uni ham xotirasi 64 GB'dan boshlanadi. Va xotiralar katta qanchalik katta bo'lsa, narx ham asta-asta ko'tarilib ketaveradi. Uni o'zingiz ham juda ham yaxshi tushunasiz. Aynan ichki xotirasi qimmat turadi. Sababi ichki xotira juda ham yaxshi ishlaydi, telefonning qotmasligiga va yaxshi ishlashiga ham yaxshi ishlashini ham ta'minlab beradi u ichki xotira. Sizlardan so'rab qoladiganimiz, videolarimiz keng tarqalishi uchun videoning tagiga like bosib qo'yishni va o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirishingizni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.